ichki nimasida Shavkat Mirziyoyevdan tashqari yana nechta nomzod nima bo'lgan? Bizda bugun siyosiy kengash yak dil bitta nomzodga to'xtadi va shu bitta nomzod ko'rilgan. U ham bo'lsa, hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev nomzodlari. Haqiqatan o'zingiz aytganingizdek juda munosib nomzod va o'sha partiya o'z nomzodini bu yilgi prezidentlik saylovida g'alaba qozonishiga qanchalik ishonadi? Endi men bitta narsani ishonch bilan aytishim mumkinki, biz hozir sezda ham juda ko'p shuni ta'kidladik. Shavkat Miromonovichda bir uslubi bu yil shuncha paytdan beri ochilmagan, ko'p muammolarni bekitib kelingan muammolarni ochib tashladilar. Ya'ni bekitilgan muammolarning qopqoqlari ochildi. Endi uni yashirib bo'lmaydi. Odamlarimizni rozi qilish siyosati mana shu eng katta markaziy o'rin tutdi. Mana e'tibor qilinglar, hukumatning ish uslubi mutlaqo o'zgardi. Joygacha xonadonbay, mahallabay yurib odamlarni rozi qilish. Ilgari hech eslaganmizmi qancha kambag'al borligini? Aytishga qo'rqardik. Mana bugun kambag'allikka qarshi kurash degan bir katta dastur qildilar. Buni nima uchun qildilar? Odamlarni rozi qilish uchun. Mana shu siyosat uchun iqtisodiy taraqqiyot, ya'ni ilgari iqtisod vazirligi derdik-da ularni. Iqtisodiy taraqqiyot vazirligini kambag'allikka qarshi kurashishga mas'ul bo'lgan vazirlik qildilar. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi degan bir yangi vazirlik, ya'ni bu hukumatning ichida 4 ta sektor paydo qilib, butun tizimni uymo yurib, odamlarni bugun qaynab turgan muammolarni yechishga qaratdi-da. Bu albatta mana shu qatlamni hayotdan rozi bo'lishga intilishga qaratilgan bir harakat. Hali boshlangan ishlarimiz endi samara berishni boshlayapti. Bu juda katta oldimizda vazifa turibdi. Mana e'tibor qiling, yana bitta. Rozi qilish uchun obod qishloq, obod mahalla. 2017 yilda eslayman, Manas qishlog'ida bir obod qishloq deb o'sha joyda men ham qatnashganman. Shunaqa bir odamlarimizni yashash sharoitidan hatto o'zimiz ham uyalardik-da, lekin o'sha Manas qishlog'ida boshlangan tashabbus oxirgi mana 2020-2017-20 yillarda 1200 ta mahalla, 5 million aholi yashaydigan hududni qamrab olgan bo'lsa, bu yil shu dasturni ko'lamini qarang qancha oshirilganligini. 8 mingdan ortiq, 8 mingga yaqin mahalla bu yil dasturga kiritildi. 21 trillion mablag' ajratildi. Bu hali yaqin tartib. Maqsad bitta: yo'lini hal qilish, ko'prigini hal qilish, suvini hal qilish, odamlarning uy joyini hal qilish. Yana bitta katta yo'nalish shu paytgacha boshpanasiz bo'lgan odamlarni bu inson boshpanali qilish, uy joy bilan ta'minlash uchun juda katta dasturni boshladilar. Bu o'zidan o'zi bo'lmaydi, bilasizlar, hammasi mablag' bilan bog'liq. Oldin ham shunaqa jarayon bo'lgan. Hali iqtisodni gapirmayapman. Birinchi e'tiborlari odamlarimizni rozi qilish konsepsiyasini amalga oshirish. O'zbekiston liberal demokratik partiyasining maqsadi ham odamlarimizni rozi qilish orqali, ularni tadbirkorlikka o'rgatish, tadbirkorlik ko'nikmalarini rivojlantirish orqali farovon hayotini ta'minlash. Mana shu maqsadga biz mos bo'lish uchun yaqinda xabarlaring bor, biz o'zimizni ramzimizni, logotipimizni ham o'zgartirdik. Bundan 18 yil oldin agar biz tadbirkorlar, ishbilarmonlar, fermerlar harakati sifatida siyosiy maydonga chiqqan bo'lsak, o'sha qatlam. Biz endi bu bilan birga xalqimizni boshqa faol qatlamlarni ham birlashtirish uchun ham logotipimizni o'zgartirdik. Ham biz bugun kambag'allikka qarshi kurashyapmiz. Odamlarimizni tadbirkor qilib, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishga juda katta e'tibor qaratganmiz. Shuning uchun mana shu boshlangan ishlar, harakatlar strategiyasi asosida 2017-21 yilga boshlangan ishlar bu yo'lga davom etish kerak. Yana ham kattaroq ko'lam bilan. Bu ishlarni amalga oshirish uchun kuchli irodaga ega bo'lgan lider kerak. Bu lider bizni partiyamizdan hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Shuning uchun ham biz yak dil mana shu nomzodga to'xtaldik va bo'lajak sezdimizda albatta hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev nomzodini O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga asosiy bosh nomzod qilib ko'rsatamiz. Odatda o'sha boshqa partiyalarda ham bu safar ko'rdikki, o'sha 3 ta partiya o'sha partiya yetakchilari o'z nomzodini qo'ydi, ya'ni tavsiya etildi. Sizlarda bo'lsa o'tgan safar o'sha amaldagi davlat rahbari ham, ya'ni bosh vazir paytida qo'yilgan. Men bu taktika xususida qanaqa fikrlar bildira olasiz? Endi Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bizni partiyamizni oyoqqa qo'ygan. Shu partiyamizni shakllanishining asoschilaridan biri. Shuning uchun o'sha partiyani a'zosi sifatida, partiyani o'sha paytdan to bugungi oyoqqa turishiga bir katta hissa qo'shgan inson sifatida, partiyamizning g'oyalarini saylovoldi dasturimizni bir hayotga tatbiq etuvchi davlat rahbari sifatida ham eng munosib nomzod.
Şunun için bana hareketler stratejisi 2017-2021 yılda mülcellengen hareketler stratejisi hem aynen 2016 yıl dekabrdaki bizi partiyamızı saylavu aldı dasturga kiritilgen masallar. Şunun için hem Özbekistan Liberal Demokratik Partiyası başka partiyelerden farklı ravişte biz mana şu islohotlarni amalga oshirilishiga mas'ul partiya sifatida o'zimizni e'lon qilganmiz.